Kimler için yükseklerge parvoz etgan zorman men. Lekin ular bilmaydilar hali hamon g'orman men. Yonimdagi jannatimni ko'rolmagan ko'rman men. Chin nazilim yonimda yo'q. Uzoqlarda ko'zlabman. Yonginingda yuribman. Qariganing sezmabman. Dunyoga keltiribsan. Oq yo'q, oq talabsan. Umri uzoq bo'lsin deb yaratgandan so'rabsan. Menchi o'ynab yuribman. Yuribman bezmabman. Yonginingda yuribman. Qariganing sezmabman. Oy o'tarkan, yil o'tarkan. Onaizor farzandni bersa, shuni yutarkan. Qariganda hatto qotgan non ham qozonga botarkan. Yumshoq nonni choyga qo'shib, qaymoq surib bermabman. Yoningda yuribman, qariganing sezmabman. Salyutasam darvon qilib, kirpichiga urarding. Hol ahvolim so'rab tinmay parvonalar bo'larding. Qosh ko'zlarim latisiga uzoqdan ham ko'rarding. Necha yilki oyoqlaring zo'r qaqshargan bilmabman. Yoningda yuribman, qariganing sezmabman.